Barchangizga assalomu alaykum. Agar siz vaqti-vaqti bilan yangiliklarni kuzatib borsangiz, Elon Musk ismini tez-tez eshitib turgan bo'lsangiz kerak. Уже дышит нам в затылок. Elon Musk. Главный Остап Бендер, американец. Elon Musk, миллиардер, основатель SpaceX. Elon Musk. Shubhasiz, ushbu inson moliyaviy dunyoda hamda ishlab chiqarishdagi yangiliklar ichida eng taniqlilaridan biri. O'z ishlanmalari orqali bu kishi dunyoni o'zgartirib, uni sifatli darajaga, yangi bosqichga ko'tarishga qaror qilgan. Elon Reeve Musk, amerikalik muhandis, tadbirkor, ixtirochi va milliarder investor hisoblanadi. Bugungi kunda Forbes jurnali uning mol-mulkini 20 milliard dollar deb baholaydi va uni zamonamizning dahosi deb atashadi. Bir narsani aniq qilib aytish mumkinki, u hayoti davrida qaysi ishga qo'l urmasin, barchasini muvaffaqiyat bilan uddalaydi. Demak, qadrli Usfakt kanalining tomoshabinlari, bugun biz sizlarga Elon Musk asos solgan, qo'llab-quvvatlagan yoki sarmoya kiritgan loyihalar haqida gapirib bermoqchimiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. 1995-yili Musk o'zining ilk bor kompaniyasini tashkil etdi. 24 yoshlik Stanford talabasi universitetning fizika yo'nalishi bo'yicha aspiranturani tashlab, Zip 2 Corporation'ni tashkil qildi. Ushbu dot-com media kompaniya shaharlarni raqamli xaritasida internet gazetalarining biznes kataloglarini o'z ichiga olgan dastur ustida ish olib borgan. Boshlanishda Elon va uning akasi uchun faqatgina bir dona kompyuter bo'lgan ekan va Musk unda tinmay sayt yaratish ustida ishlagan. Bor yo'g'i 4 yilda, ya'ni 1999-yili Zip 2 kompaniyasi kompakt kompyuterlar ishlab chiqaruvchisiga 307 million dollarga sotilgan. Ushbu raqamlar o'sha davrda internet kompaniyalari uchun to'langan eng katta haq hisoblangan edi. Elon Musk kompaniyaning sotuvidan 7% aksiyalari bilan 22 million dollarni qo'lga kiritdi. 1999-yilda Elon Musk 10 million dollarni XCOM online to'lovlar xizmatiga sarmoya kiritdi. Bir yildan so'ng XCOM Confinity kompaniyasini sotib oladi va ikki kompaniya birlashadi. Uning bosh direktori va eng yirik hissadori Elon Musk deb tayinlanadi. Biroq ko'p o'tmay u direktorlar kengashining qarori bilan o'z lavozimidan tushiriladi. Bunga sabab Elon kompaniya brendini XCOMdan PayPalga almashtirishga qarshi edi. Albatta, bosh direktorlar lavozimini bo'shatishga qaramay, yirik hissador direktorlar kengashi tarkibida qolgan. O'sha yerdan u bir qator muvaffaqiyatli biznes g'oyalarini olg'a surib, kuchli mutaxassislarni kompaniyaga jalb qilgan. 2001-yili kompaniya nomini PayPalga o'zgartirdi. 2002-yilda esa bu kompaniyani eBay 1.5 milliard dollarga sotib oldi. Elon kompaniyaning 11.7% aksiyalari bilan o'sha davrdagi hisoblar bo'yicha 175 million dollarni qo'lga kiritdi. Bugungi kunda PayPal dunyoning eng keng tarqalgan bepul pul o'tkazmalarini va onlayn xaridlarni amalga oshirish imkonini beruvchi moliyaviy xizmatlar yetkazib beruvchisidir. Oddiy qilib aytganda, PayPal bu siz foydalanishingiz mumkin bo'lgan virtual hamyon. Bugungi kunda dunyo bo'ylab 250 milliondan ortiq PayPalning faol foydalanuvchilari mavjud. 2003-yilning yanvarida Musk Everdream Corporation'ga 12 million dollar sarmoya kiritadi. Kompaniya antivirus dasturiy ta'minoti, shuningdek ma'lumotlarni zaxirasi va nusxasini yaratish bilan shug'ullangan. 2007-yili Dell kompaniyasi noma'lum narxga bu kompaniyani sotib oldi. Bundan so'ng Maskni boshqa IT ishlanmalari qiziqtirmay qo'ydi. Endilikda u kosmik sayohatlar yangi g'oyasi bilan ilhomlanmoqda edi. Elon sobiq Sovet davrining raketa qurilishiga doir darsliklarni o'rganishni boshladi. Kosmos haqida u juda ko'p o'qidi. Ochiqchasiga kosmos parvozlar va dunyoni o'zgartirish imkoniyati haqida tinmay gapirar edi. Uning istagi kosmosga parvozlar qandaydir yetib bo'lmas voqea emas, balki oddiy egzotik mamlakatga sayohat sifatida qabul qilinishni xohlardi. 2001-yilning oktyabrida Musk kosmik uskunalar muhandislari Adeo Ressi va Jim Cantler bilan birga Rossiyaga tashrif buyurishadi. Ular Moskvada Dnepr raketani uchirish vositasini sotib olish bo'yicha muzokaralarni salbiy yakunlaydi. O'shanda Elon Muskga bunday uskunani sotib olish uchun yetarli malakasi yo'q deb izoh berildi. Shunda Elon shaxsiy raketa yasash kompaniyasini tashkil qilish haqida o'ylashni boshlaydi. Musk Los-Anjelesga ko'chib boradi hamda SpaceX kompaniyasiga asos solib, unga 100 million dollar sarmoya kiritadi. SpaceX kompaniyasi bugungi kunda kosmik qurilmalarni loyihalash va ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi.
To'liq nomi Space Exploration Technologies, kosmik tadqiqotlar texnologiyalari. Boshqaruv bosh binosi Xotirinda joylashgan. O'sha yerning o'zida parvozlar boshqaruv markazi va ishlab chiqarish quvvatlari ham mavjud. Raketa ishlab chiqarish maydoni sobiq Boeing'ning 747 samolyotlari uchun fyuzelaj yasaydigan fabrika hududida joylashgan. Bugungi kunda kompaniyada Elon Musk CEO, ya'ni bosh ijrochi direktor va bosh konstruktor lavozimlarini egallaydi. SpaceX'ning global vazifasi kelajakda Marsni koloniyalashtirish, kosmik parvozlarni qiymatini tushirish, xususan ko'p foydalanish mumkin bo'lgan raketalarni uchirish moslamalarini mukammallashtirish deb belgilaydi. 2008-yili Elon Musk'ning kompaniyasi NASA bilan kosmik stansiyaga 12 partiya yukni yetkazib berish bo'yicha qiymati 1.6 milliard dollar bo'lgan shartnomani imzolaydi. 2008-yilning 28-sentyabrida yengil yuk ko'taruvchi Falcon 1 fazoga ko'tariladi. Kosmik industriya tarixida ilk bor orbitaga zaruriy yukni xususiy raketa olib chiqdi. So'ng kompaniya Dragon nomli transport kemasini ishlab chiqaradi va u Falcon 9 nomli uchuvchi moslama yordamida orbitaga olib chiqilishi rejalashtirilgan. Falcon 9 ning bir martalik parvozi uchun SpaceX kompaniyasi 56.5 million dollar so'radi. Bu esa kosmik parvozlar uchun rekord darajada past narx edi. 2012-yilning 25-mayida Dragon kosmik kemasi xalqaro kosmik stansiyasiga muvaffaqiyatli tutashtirilgan. Shuningdek, butun tarix ichida birinchi marotaba birinchi bosqich raketa uchuvchi moslamasi muvaffaqiyatli ravishda yerga qaytdi. Falcon 9 kosmodrom maydoniga rejalashtirilgan vertikal qo'nishni amalga oshirdi. Raketa uchuvchi moslamalardan ikkilamchi foydalanish texnologiyasi kosmosni zabt etishda yangi bosqichni ochib beradi. 2017-yili SpaceX kompaniyasi raketalarning 18 parvozini amalga oshirdi. 2018-yilning 6-fevralida esa raketa uchuvchi moslama Falcon Heavy janob Maskning shaxsiy elektromobili Tesla Roadsterni fazoga olib chiqdi. Bugungi kunda ushbu kosmik parvozlarga mo'ljallangan qurilma eng quvvatli raketalardan biridir. Biroq parvoz sinovlarida foydalangan bosqichlarni qaytishi muammosiz bo'lmadi. Ikki yon raketa uchuvchi moslamalar muvaffaqiyatli stansiyaning belgilangan maydoniga qaytgan bo'lsa-da, raketaning markaziy qismi belgilangan suzib yuruvchi maydonchaga emas, balki okeanga qulab tushdi. Elon Musk buni bunday ta'rifladi: "Men muvaffaqiyatsizliklarga odatlanmaganman, ammo bu ishimning bir qismi va men bunga ko'nikishim kerak. Chunki yangi qurilmani va umuman har bir ixtiro muvaffaqiyatsiz tajribalar natijasida kelib chiqadi. Har bir omadsizlikdan keyin bizdan faqatgina to'g'ri xulosa chiqarish talab etiladi. Shuningdek, katta muvaffaqiyat ortida doimo ko'plab insonlarning mehnati yotadi." Maskning ta'kidlashicha, SpaceX'ning 5000 kishilik jamoasi bu ajoyib jamoadir. Musk shuningdek kichik yo'ldoshlar ishlab chiqaruvchisi Surrey Satellites Technologies kompaniyasining hissadori hamdir. 2015-yili Elon Musk'ning SpaceX kompaniyasi ushbu ishlab chiqaruvchining 10% aksiyalarini sotib oldi. Ushbu voqealik SpaceX kompaniyasiga arzon va yengil kosmik sputniklar bilan kompaniyani yangi yo'nalishlarni ochib berdi. Surrey Satellite kompaniyasini yordamida Elon Musk butun dunyo aholisini xalqaro internet tarmoqqa ulanish imkoniyatini amalga oshirish uchun orbitaga 4000 ta yo'ldoshni chiqarishni rejalashtirmoqda ekan. Ushbu loyihani amalga oshirish uchun taxminlar bo'yicha 10 milliard dollar kerak. Hozircha xarajatlarning 10dan 1 qismini o'z bo'yiniga Google kompaniyasi olishga rozi bo'ldi. U ham Musk kabi butun yer kurrasini internet bilan ta'minlashni tarafdoridir. Ekimin 2004-yilda Elon Musk elektromobillar dunyosini o'zgartirish uchun Tesla Motors'ga sarmoya kiritadi. Tesla Motors Martin Eberhard hamda Mark Tarpenlarning tomonidan 2003-yilda tashkil etilgan. Musk kiritgan yirik sarmoya orqali kompaniyaning direktorlar kengashining a'zosi bo'ldi. Kompaniyaning birinchi avtomobili Tesla Roadster bo'ldi. U sportkar shinavandalarni 4 soniya ichida 0 dan 100 km/soatga tezlik olish imkoniyati hamda bir quvvatlanish natijasida 400 km ga yaqin masofa bosa olishi bilan hayratlantirdi. 2008-yilda jahon iqtisodiyotining inqirozi bo'layotgan bir paytda Musk faolligi natijasida kompaniyaning bosh direktori bo'ldi hamda hozirgi kunga qadar uni egallab kelmoqda. Bugungi kunda Tesla kompaniyasining kapitali 40 milliard dollarni tashkil etmoqda. Kompaniyaning muvaffaqiyati hayratlantiradi.
Bir necha 10 yilliklar avval juda kam insonlar elektromobillarning porloq kelajagiga ishongan. Bugungi kunda esa mutaxassislar 2030-yilga kelib 125 million elektrokar ishlab chiqarilishini taxmin qilishmoqda. Musk qanchadan buyon ekologik toza texnologiyalar tarafdori. 2006-yili sentyabrda Elon amakisining o'g'illariga quyosh energetikasi bilan shug'ullanuvchi kompaniya ochishga tavsiya etadi va unga shaxsan o'zi 30 million dollar sarmoya kiritadi. Solar City deb nomlangan kompaniya hozirda quyosh panellarini loyihalashtirish va o'rnatish bilan shug'ullanadi. 2015-yilning aprelida kompaniya Tesla bilan hamkorlikni e'lon qildi. 2016-yilda esa Tesla Solar City'ni 2.6 milliard dollarga sotib oldi. 2010-yilda Musk Strip onlayn to'lovlar tizimiga sarmoya kiritadi. Kompaniya onlayn ilovalar hamda Lyft va Facebook kabi kompaniyalarga to'lovlarni har kimdan va har joydan qabul qilish imkonini beruvchi tizim ustida ish olib boradi. O'sha davrda startup 5 milliard dollarga baholangan edi. Hozirda uning qiymati 20 milliard dollargacha o'sdi. 2013-yili Elon Musk SpaceX'ning qo'llab-quvvatlovi bilan keng ommaga Hyperloop konseptini taqdim etdi. Hyperloop bu transport tizimi bo'lib, insonlar va yuklarni maxsus kapsulalarda, truba ichida chamasi soatiga 1000 km tezlikda harakatlanishga imkon beradi. Bu Maskning mablag' emas, balki g'oyaviy sarmoyasidir. Hozirda bir qancha xususiy kompaniyalar ushbu tizimni Yevropada, Dubai va Abu Dabilarda qurish ustida ish olib borishmoqda. Yili Musk yer osti tunnellar qurilish haqida ham o'ylanib qoldi. Tadbirkor transport tizimini zamonaviylashtirishga qaror qilib, 2017-yilda The Boring Company kompaniyasi eksperimental tunnelning birinchi qismini qurib bitkazdi. 2018-yilning aprelida The Boring Company 113 million dollarni o'ziga jalb etdi. O'sha paytda mablag'ning 90% Musk tomonidan kiritilgan edi. 2019-yilning mayida ushbu kompaniya o'zining birinchi moliyaviy shartnomasini tuzib, uning qiymati 48.7 million dollarni tashkil etdi. The Boring Company Las Vegas Convention Center uchun 2020-yilning dekabriga qadar ko'rgazma majmuasining bir nuqtasidan ikkinchi nuqtasigacha bo'lgan odamlarni yer osti yo'l orqali tashish tizimini qurib berish kerak bo'ladi. Elon Muskning so'zlariga ko'ra, ko'pgina insonlar texnik taraqqiyot biologik taraqqiyotdan ancha kuchli ekanligini haligacha tushunmaydi. Natijada ertami yoki kechmi raqamli intellekt o'zining quvvati bo'yicha insonlarnikidan o'zib ketadi. Bu hol insoniyatni yoqimsiz holatga olib kelishi mumkin. Agarda insoniyat sun'iy intellektdan kelayotgan xavfga vaqtida e'tibor bermasa, insoniyatni boshiga maymunlar taqdiri tushishi mumkin. Shuning uchun Musk sun'iy aqlga ishonmaydi. Shunga qaramay u bir qator sun'iy aql bilan shug'ullanuvchi ilg'or kompaniyalarga sarmoya kiritadi. Bunday kompaniyalardan bittasi 2010-yilda tashkil etilgan AI Vicariusdir. 2014-yilning bahorida Musk 40 million dollarni Vicariusga sarmoya kiritdi. Kompaniya saytida yozilishicha ushbu loyiha sun'iy intellekt inson aqli darajasiga yetishi uchun unifikatsiyalashtirilgan algoritmlar arxitekturasini qurishga qaratilgan. Qisqa va lo'nda qilib aytganda, inson kabi fikrlaydigan, lekin ovqat yemaydigan va uxlamaydigan kompyuter yaratishdir. 2016-yilda Musk o'zining shaxsiy Neuralink neurotexnik startapiga pul tikdi. Sarmoya kiritgan pul miqdori afsuski ma'lum emas. Bu startap maqsadi inson miyasini va sun'iy aql o'rtasida simbioz yaratishdir. Musk The Guardian nashriyotiga bergan intervyusida sun'iy aql yaratuvchi texnologik kompaniyalarga nega sarmoya kiritayotganini tushuntirib berdi. Albatta, bu biron bir foydani ko'zlab emas. Men shunchaki sun'iy intellektni kuzatishni yaxshi ko'raman. Mening fikrimcha, bu texnologiyada potensial xavf mavjud. Elon Musk bugun e'tiborni kosmik sohaga, yashil energiyaga va albatta tez va qulay transport vositalariga qaratmoqda. Yuqorida aytib o'tilgan barcha yo'nalishlardagi ishlar bu Elon Muskning dunyoga bildirgan g'oyalaridir. Uning miyasida yana qancha fikrlar borligi haqida biz faqat taxmin qila olamiz xolos. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, uni do'stlaringiz bilan bo'lishing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyalarga marhamat. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz bizning yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Siz bilan UzFakt kanali edi. Kelasi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.